Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 22-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bularni materiali Singapur ekan, tepapas. Bular pachkaga nechi pul? 38 000. Pachkaga 38 mingdan, donagachi? 40 000. Donaga 40 ming so'mda mana. Buni razmeri qanaqa? Razmer standart bo'ladi, 46 dan 52 gacha tushadi. 46 dan 52 gacha tushaverar ekan, standart bo'lar ekan. O'zlaring ishlab chiqarasizlar. O'zimiz ishlab chiqarish. Buni расцветка si nechi xil? Расцветка si hozircha bu olti, yetti xil bor. Hozirgi vaqtda. Yetti xil bor hozirgi vaqtda. Keyingi bozorlarga, xudo xohlasa, bu 20 xilcha chiqyapti, bityapti. Bu nechi nimasi yoshlarga tushar ekan asosiy. Qizlar, kelinlar. Buni yaxshi tomoni, indamay 3-4 yil xizmat qilib beradi, hech narsa bo'lmaydi. Yozda kiysa bo'laveradimi? Hozir ham kiysa bo'ladi. Havo o'tkazadigan materiallar, material. Yo, havoni ja zo'r o'tkazmaydi, lekin hali juda nima ham emas, xabar Yuvsa kichkinalashib qolmaydi. Yo'q, holatni o'zgartirmaydi. Yaxshi. Xo'p, yana bu tomonda mahsulotlar bor ekan. Bu tomondagilari nechi puldan? 35 000 so'mdan, selim shtampil tozasi. 35 ming so'mdan selim shtampil ekan. Fasoni abaya fasonda. Donaga nechi pul bu? Dona pachka 35 000 dan beradi. Donaga, pachkaga 35 ming so'mdan ekan. Bu nima ekan? Bu ko'ylakchami? Ko'ylak shtam. Nechi pul bu? 15 000 so'mdan pachka. Bular 15 ming so'mdan pachkaga ekan mana. Kichkinacha. Bu necha yoshga tushadi? Bu hop, ikkinchi, uchinchi sinf, ikkinchi sinfga tushadi. Birinchi sinf, ikkinchi sinf tushadi. Donaga nechi pul bu? Dona ham 18 000. Donaga 18 ming so'mdan ekan. Pachka 15. Pachkaga 15. Bular shuni расцветка si ekan a? Xo'p. Keyin bitta futbolkalari ham bor ekan. Nechi pul deyapsiz bularni? Futbolka shortlar, hop, 20 000 so'mdan oqdim, 25 000 so'mdan dona. 25 ming so'mdan donaga, 20 ming so'mdan pachkaga ekan. Bitta ko'rsatib yuborsinlar endi shuni. Mana. Bu necha yoshga tushadi? Hop, razmerlari bu 3 yoshdan, hop, kattasi mana. 3 yoshdan boshlanar ekan, eng kichkina razmeri. Va kattasi 8-9 sinfga tushaveradi. Yaxshi. Oltitali razmer. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 097 097 55 55. 55 55 ga telefon qilaverasizlar. Mana bu narsa ham alohida sotiladi. Bu nechi pul? Bu 15 ming a? Donaga nechi pul? Dona pachka beraveradi. Dona pachka 15 dan berishaverar ekan. Pianolarimiz bor aka. Xo'p. Ko'ylakchalar. Ko'ylakchalar. Buningiz nechi puldan edi? Ko'ylak Ularimiz 17,5 mingdan pachka, 20 000 so'm dona. 20 ming so'mdan ekan donaga. Pachka 17,5 ming. Telefon qilaverasizlar, mana shunaqa mahsulotlar. Shtampillarni bu tomondan rasvetkalari bor. Bu tomonda ham расцветка lari bor ekan, har xil. 35 ming so'mdan ekan.